Assalomu alaykum YouTube kanali obunachilari. Qo'qon shahar saxiy magazinimizda yana bitta o'rim texnikamiz kelgan. Mana ko'rishlaringiz mumkin, Qo'qondagi saxiy magazinimizdagi yangi obzorimizni qilyapmiz. Ko'rishlaringiz mumkin, bunimiz vazifasi, narxlari hammasi bilan tanishtirib o'taman. Ajoyib texnika, yangi kelgan Xitoy texnikamiz. Bunimizni motorini aytib o'taman. Birinchi o'rinda motori salarkali bo'ladi. 192 salarka motordan qo'yilgan bo'ladi. Buni ikki xili bor, 188, 192 motorlisi bor. Mana bu hozirgi ko'rganlaring 188 motordan qo'yilgan. 192-si sotildi, yana bitta bor so'raganlarga. Endi bunimiz vazifasi, asosiy vazifasi Makka donli makkalarimizda bir qatordan, har bitta qatordan tushadi. Har bitta qatorni makka svotasini butunicha makka qayiramiz-ku biz. Ana shuni, shu vazifasini shu bajaradi. Bunimiz makka svotani donalab ajratib, mana bu yerga tashlaydi. Ko'rishlaringiz mumkin, bu yerga tashlaydi va poyasini, ya'ni poyasini silyoz qilib orqaga tashlab ketadi. Agar yaxshi peredilka qiladigan usta akalarimiz olishsa, makkani silyosini ham qandaydir qilib birorta idishga, orqasiga idish moslab, idishga tashlab ketadigan qilinsa ham bo'laveradi. Lekin buni holatini ochiq-oydin aytib o'tyapman. Makka sotasini butunicha ajratib, mana bu yerga to'playdi va eshigi yonbosh tarafi, bu tarafidan mana ochiladi, bu tarafga ochib, to'plab ketaveradi akalar. Asosiy vazifasi shu. I makka poyasini silyoz qilib ketish vazifasini bajaradi. Silyoz qilganda ham bitta qatorga to'g'ri qilib, orqasidan silyoz qilib tashlab ketaveradi. Korobka motori garantiya beraman 6 oyga. I gapimga javob beraman, motobloklarimizni korobkasidan baquvvat akalar kelib, bemalol 192 eng katta, eng baquvvat motoblok, salarka motobloklarni korobkasi bilan ham solishtiraverasizlar. Buni motori 188 motordan qo'yilgan. Mana hozir ko'rsatib o'taman. 188 motordan qo'yilgan akalar, mana ko'rishlaringiz mumkin, mana 188 motor. Salarka motor, salarka rasxoti 1 litr bo'ladi. 1 litr salarka rasxot qiladi. Skorlarigacha bor, seplenalarigacha bor. Ikkala tepa richaglarini bossalaring keyin yuradi. I skorga ursalaring yurgandan keyin o'zi apparatni o'zi yurganda ishlaveradi. Kak motoblokka o'xshagan texnika. Mana hozir tishlarigacha ko'rsatib o'taman. Tishlarini ko'rib turibsizlar mana. Tishlari ham o'ta baquvvat qilib ishlangan bo'ladi mana akalar. Ikki qator tishlari bor. Asosan tepa tarafi mana bu jodimizdagiga o'xshagan mana bu ikkala narsa temirimiz makka sotani ajratib bunga tashlab beradigan bo'lsa, pastidagi tishi mana ko'rishlaringiz mumkin, makka poyasini silyoz qilib tashlash vazifasini bajaradi. I sindirib tayi bilan olib ketish vazifasini ham bajarib beraveradi. Qancha qoladi yerda deydigan bo'lsalaring, 4 sant 5 sant qoladi xolos. Makkani tayi bilan olib ketadi pashti, orqasidan bemalol haydatib boshqa ekinga harakat qilsalaring bo'laveradi. Balonlari tosh balon bo'ladi, mana ko'rishlaringiz mumkin. Balonlarimiz tosh balondan bo'ladi. O'zini baloni baquvvat bo'ladi. Kartriga yog' quyiladi, 1 litr dizmasli, korobkasiga 2 litr tatunetni quyiladi akalar. Garantiyasi 6 oy, zavodskiy defektiga garantiya beraman. Eng baquvvat, eng yaxshi o'rim texnikalarimizdan bittasi mana yangi kelgan texnikamiz. Yangi keldi, sirasi olib chiqilyapti. Endi buni yana bitta joyini aytib o'tmoqman. Kalitka zavod bo'ladi. Akkumulyatorni olib qo'yganmiz. Yangi holatda kelsalaring akkumulyator qo'yib beraveraman mana. Akkumulyator yo'q ekanu degan savol bo'lmasin akalar. Akkumulyator qo'yib beraman, zavod ham qilib beraveraman yoki xolasalaring olib borib bemalol o'tatib yurg'izdirib olaverasizlar. Garantiyasigacha beraman mana. Kalitka bemalol mana zavod bo'ladi. Akkumulyatorni ulab qo'yilsa bo'ldi mana. Hamma narsasigacha, bosh tikillarigacha qo'yilgan tayyor holatda. Mana sizlarga yangi o'rim texnikamiz, mana plyusi ham bor bu tarafda mana.
Plusi ham qo'yilgan, minusi ham, hamma yo'g'i tayyor holatda mana. Ko'rishlaring mumkin akalar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Video yoqqan bo'lsa like bosinglar. Qanaqangi o'rim texnika kerak bo'ladigan bo'lsa, hammasidan bor mana. Bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zimizni mana Sahi magazinimizdan chiqyapmiz. Yangi kelgan texnikamiz.